60 qism. Qur'on ochko'zlik illatiga shifo. Odamning iymoni zaiflashsa, moddiy xohishlari kuchayib ketadi. Yashashdan maqsad lazzatlanish, yeb-ichib maza qilib qolish shiorini olg'a surgan kimsaning qalbi qotib, ma'nan tuballashib boradi. Oqibatda faqat qornini o'ylaydigan xudbinga aylanadi. Yeyishdan boshqa g'am tashvishi bo'lmaydi uning. Qur'oni Karim bu borada ham nafsni isloh qiladi. Ochko'zlikdan qaytaradi. Taom iste'molida o'rtacha bo'lishga chaqiradi. Ey odam bolalari, yeb ichinglar, faqat isrof qilmanglar. Zotan Alloh isrof qiluvchi kimsalarni yaxshi ko'rmaydi. A'rof surasi 31 oyat. Ochko'zlik zehnni o'tmaslashtiradi. Qalb gavharini xiralashtiradi. Chunki nafsi buzuqning xayoli shirin taomlarda bo'ladi. Bora-bora insoniylik xususiyatini yo'qotib, hayvon sifat kimsaga aylanadi. Qur'oni Karimda bunday illat kofirlarning sifati deyilgan. Kofir kimsalar esa mana shu dunyo hayotining o'tkinchi lazzatlaridan foydalanib, chorva hayvonlaridek yeb ichadilar va do'zax ularning joylari bo'ladi. Muhammad surasi 12 oyat. Din-diyonatsiz kimsa oxiratda hisob berish haqida o'ylamaydi. Hayot imkoniyatlaridan to'la foydalanishga moyil bo'ladi. Hayvonlar ham hech narsani o'ylamay duch kelgan yem xashakni yeyaveradi. Oyat karimada ular o'rtasida o'xshashlik borligi eslatilmoqda. Odam bolasi xalqumiga ehtiyot bo'lsin. Ovqat ekan deb duch kelgan narsani yeb yuboravermasin. Nafsi xohlagan narsani yeyaverish bu birinchidan salomatlikka zarar. Ikkinchidan qalbimizni kirlantiradi. Alloh biz yeyayotgan ozuqadan nasl paydo qiladi. Shuning uchun ehtiyot bo'lib taomlanish eng pokizasini, singadiganini, o'ziga loyig'ini yeyish zarur. Ilgari tabiblar shaharma-shahar yurib, bemor bormi deb kasal axtararkan. Hozirchi, bemorlar shifokorlar qabulidan navbat kutib o'tiradi. Nega? Chunki insonlardan parhez ketgan. Bu yerda gap shifokor tavsiya etgan parhez haqida emas, taqvodorlik haqida ketyapti. Eng avvalo halol bilan harom taomning farqiga borish talab etiladi. Zero haloldan oziqlanish tanamiz hamda qalbimiz salomatligi garovidir. Ziyoviddin Rahimning Qur'on qalblar shifosi kitobidan.